Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning seshanba kuni 22 fevral 2022 yil. Bugungi videomizda chetdan kelgan, ya'ni Rossiyadan kelgan Angus va Avlikollar, keyin Angusga chatishgan gibridlar bor ekan. Ichlarida mana bunaqa Greyfurtlar ham bor ekan, bitta-ikkita. Adresimiz Farg'ona viloyati Vida tumani Chumbog'ish qo'ng'iroq qishlog'idan. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Mana kecha kechqurun tushirishgan ekan soat 3 da. Bitta 40 tacha bor ekan hozir, bitta har xil. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Videolarimizda hatto kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Kanalimizga mehmon bo'lsalang, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysalang, keyingi kirgizgan yangi videolarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Bitta endi qanaqa bir 4 oylik, 5 oylik, 1 yashargacha bo'lgan novoslar hammasi. Mana avlikollarda har xillari bor ekan. Xolosalar oqidan, xolosalar novot rangida, bunaqa jigar ranglari ham bor ekan. Avlikollar. Qaydislar qancha? 1-200 kilodan boshlanadi, ha? Yong'oq kichinami? Kichinami, 160 kilo. 160 kilo bunolar, ha? 160 kilodan tivasdagi hammasi. U kattalari qancha? 300 kiloga boradimi? 300 kilodan boradiganlar bor. Ha, bunolar, ha? Sarig'i bor 230 kilo. 230 kilo. Aha, sarig'i bor ekan. O'sha qanaqa bor edi u? Avlikol. Avlikol deb boshqachasi, rangi. Novot rangidan. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, o'zimizning ola qora, qora mesli novoslar ham bor ekan. Tirik vazni 300 kiloga yaqinroqlari ham bor ekan. Kimga kerak bo'lsa. Narxlar qancha dedingiz? 8.5 dan 6.5 gacha. 8.5 dan 6.5 gacha ekan. Narxlar. Yash qanaqa bular? 1 yashar bor-a? 1 yashga kelib qolgani ham bor, hali buzoqlari ham bor. Buzoqlari ham bor ekan, 1 yashga kelib qolganlari ham bor ekan. Hurmatli obunachilar, kimgadir kerak bo'lsa. Bu parodalar o'sha chetdan Qozog'istondan kelgan ekan. Aloqaga chiqib o'rislar adreslari Farg'ona viloyati Vida tumani Chumbog'ish qo'ng'iroqdan. Tirik vazni o'sha 300 kilogacha bo'lgan novoslar. To'xtab turing. Mana o'sha nasldor novoslar. Mana haydar. 7 milliondan 12 milliongacha ekan holatiga qarab turib. Mana avlikollarda o'sha jigar ranglaridan, bu novot rangidan, oqidan hammasidan bor ekan. Bunolari Angus. Angus gibridlar. Tirik vaznlari qancha? 250 kg. 200 kg atrofida bunlari. Bozlar aloqada chiqaveraslar. Bu Sanjarbek ham. Sanjarbek us ham syomkani qilyapti. Mana. Kesalang ko'rasizlar, tanlab narxini kelishaverasizlar. Narxlari mana bular katta ekan. 320 kg, 310 kg atrofida chiqsa kerak kattalari. Bular o'sha 250 kg atrofida. Qora anguslari ham bor, tozalari ichlarida. Hozirda yana bir marta eslatib o'tamiz, Farg'ona viloyati Vida tumani Chumbog'ish qo'ng'iroqdan. Yettidan 12 gacha deyildimi? Ha. 7 ming. Yettidan o'tib beradigani ham bor ekan, holatiga qarab turib 12 milliongacha ekan. Buning orasida o'sha 8, 8.5, 9 liqlari ham bor. Kesalang o'sha ko'rib tanlab savdolashaverasizlar mana. Kichinalari bor, mana bulari 7 milliondan narxi chiqyapti ekan.
Mana ishqbozlar bunga kerak bo'lsa aloqaga chiqib olasizlar. Kilaga yo'q ekan, faqat o'sha turishiga qarab turib savdolanadi ekan. Jonivorlar. Ishchamasi o'sha Rossiyadan kelgan nasldor. Mana bular gibrid novoslar. Milliongacha narxi. 2 milliondan kami bor. O'sha kattalarim. Chu. Hozir yaxshi zo'ridan ekan. Avlikov. Dastavkalari bor-a O'zbekiston bo'yicha ship. Saldar aka, ular kilaga ham bormi yoki kilaga yo'qmi? Kilaga yo'q-a? Dastavka beriladi-a? Dastavkasi bor, kilaga yo'q, yeb ichishiga garantiya. Mana hurmatli obunachilar, telefonlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar, yeb ichishiga garantiya, ko'proq olsa dastavka beradi O'zbekiston bo'yicha. Mana qo'ldan kelgancha video qildik, hatto bir kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Sizlardan bitta like, yaxshi kommentariya kutib qolamiz. Mana ishtahalari zo'r haqiqatdan. Senjalar aka. Va, va, qayerga